Qadirdonlar, yangidan masorga obunachilarimizga 2020 yilda ishlab chiqarilgan, hali sovumaganidan. Banon holatlarimiz qadirdonlar, yap yangi turib. Mana bu Malibu putlardan o'rnatilib qadirdonlar, bitta emas, ikkita. Aka, mashinamizni narxini qancha deyapsiz? 8500. Aka, variantga ketadimi mashina? Bir 2000 puli bor odamga, bir 5-6 oyga variant qilib berishni iloji bormi? 2 oyga uzoq. 5%. Narxini qancha deyapsiz? Assalomu alaykum, qadrli obunachilar. Mana biz bugun Andijon mashina bozoridamiz. Ustozimiz Alius kanalini admini Mahmudjon akamiz bilan turibmiz. Assalomu alaykum barcha-barchaga. Bugun juma kunida Andijon mashina bozoridan xudo xolisa yaxshi niyatda Damaslar qatorida yuribmiz. Yangi shogirdimiz xudo xolisa sizlar uchun yaxshi mashinalarni, sumkalarni qilib chiqarib beradigan umiddaman. O'zi Andijonlik, Andijonlik bratlar bo'ladigan bo'lsa, qo'llab-quvvatlanglar, shu bola ham bir o'zini yo'lini topib olsin xudo xolisa. Nima deydi? Ya'ni motivatsiya, kamchiliklari bor yo'q emas, kirib kommentariyasiga kirib yozinglar agar. Kamchiliklar to'g'rilaydi, sizlar xizmatingizda bo'ladi. Rahmat aka. Xudo xolisa, sizlar so'ragan barcha mashinalarni egalari ruxsat berganlarni chiqarishga harakat qilyapmiz. Bo'lmasam, ko'p gapirmasdan videoni boshlaymiz, qadrdonlar. Qadrdonlar, yangidan masorgan obunachilarimizga 2020 yilda ishlab chiqarilgan, hali sovumaganidan. Banon holatlarimiz qadrdonlar, yap yangi turib, chiroyli karpalarni qo'yib qo'yishdagilarimiz. Xo'p, salon qismlarini ko'rib o'tamiz. Chihol qilingan, ko'prik tashlanmagan qadrdonlar. Sidinalarimiz holatlari ham chiroyli, idealni turibdi. Mana bu orqa tomonlari, oynalariga, orqalariga pardalar qo'yishdagilarimiz. Xo'p, yurgan kilometri 2700 km yuribdi. Audio sistemalarimiz o'z o'rnida qadrdonlar. Chiroyli barlarni qo'yibdi. Mana bu tom qismlari qadrdonlar. Xo'p, orqasini ham bir ko'rsatib o'tamiz. Mana qadrdonlar, orqa tomonining sidnalar holatlari ham juda ham zo'r qo'yib akalarimiz stoykalariga chiroyli ashpkalarni ham qo'yibdi bir yo'la. Mana bu qadrdonlar ortidan ko'rinishlari. Xo'p. Aka, orqasini ochib ko'rsatish iloji bormi? Xo'p, qadrdonlar, bu yondan ko'rinishlari mana mashinamizni oq rangidan yangi so'ragan obunachilarimizga. Aka, mashinamizga pultlar o'rnatilganmi? Xo'p, mana qadrdonlar, orqa qismlari, mana taglari qiziqqanlarga. Mana qadrdonlar, salon qismimizni ortidan ko'rinishlari mana. Xo'p, aka, mashinamizga pult mejika o'rnatilganmi? Mana bu Malibu putlardan o'rnatilib qadrdonlar, bitta emas, ikkita. Aka, mashinamizni narxini qancha deyapsiz? 8500 ozgina kam. Bugun bozorda bermaganingiz bo'ldimi? Yo'q, aka, hali narx qilishmadim. Aka, bir 2000 puli bor odamga bir 5-6 oyga variant iloji bormi? Faqat naqqa. Barterda ham iloji bormi? Yo'q. Iloji yo'q. Gazo o'rnatilganmi? O'rnatilgan. Nechtali? 65 talikmi? 65 tali, yangi. Telefon raqamlaringiz? 93'li 427 79 71. Aka, rahmat, bozorlaringiz bersin. Damas 2 so'ragan obunachilarimizga maloshning rangida 2010-yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, balon holatlarimiz qadrdonlar o'rtacha. Alishtirgandan keyin olgandan keyin alishtirishga hojat yo'q. Mana bu salon qismlari qadrdonlar. Xo'p, mana bu chak qismlariga e'tibor beramiz. Xo'p, sidinalar holatlari qadrdonlar, ideal holatda turibdi. Akamiz yaxshi qaragan ekan. Xo'p, mana bu tom qismlariga ham chiroyli ashpkalar qo'yildi qadrdonlar. Xo'p, audio sistemalarimiz o'z o'rnida, chihol qilingan, ko'prik tashalgan, yurgan kilometri 400 1000 km yuribdi. Xo'p. O'q, qadrdonlar, ortidan ko'rinishlari. Ta qismlarni ham bir ko'rib o'tamiz. Xo'p, mana qadrdonlar, salonimiz ortidan ko'rinishlari. Mana patoloylarga chiroyli qilib, stoykalariga chashib ko'ra qilingan. Xo'p, ta qismlarni ko'ramiz, gullamagan, yaxshi holatda turibdi. Xo'p, mana bu qadrdonlar choy qismlari mana. Xo'p, endi akamizdan hozir batafsil ma'lumotlarni bilib o'tsak. Ko'rmadingiz. Aka, mashina kraskasi qanaqa? Toza aka. Kraska toza. Mashina o'zingizniki, tirikchilik emas. Yo'q, o'zimizniki aka. Aka, mashinaning narxini qancha deyapsiz? 5,5 aka, kami bor. Bugungi bozorda bermaganingiz bo'ldimi? Men bo'lyapti aka. Aha. Atagi bir jazman chiqmadi hali. 49 ga chiqdi. Bermadiz. Ustiga ozmoq 100-200 nimalasa ketadi, xudo xolasa. Beramiz. Variant iloji bormi? Misol uchun bir 2000 dollar puli bo'lsa, qolganini 5-6 oyga 3000, 4000 variant kimmi iloji bormi? Faqat naqd aka.
Hop, kreskasini tozadingiz. Motorda, korobkada, mosta ovozlar qanaqangi? Motor yangi bo'lgan. Yo'q, o'zib qo'ygansiz. Tayyara xizmatga. Oladi-yu minadi. Generalniga to'radim aka nomerimiz? 596. Xohlaganiga bo'ladi. Bo'ldi, tushunali. Telefon raqamlaringiz aka? 99-li. 692. 37-64. Aka rahmat, bozoringiz bo'lsin. Damas 1-da 2003 yilda oxiri noyabr deb o'tilyapti, qadirdonlar. Yangiroqlardan so'raganlarga mana bu yondan ko'rinishlari. Hop, balon holatlarimiz o'rtachadan da pastroq. Hatto olganingizdan keyin picha xizmatingizni qiladi bu salon qismlari, qadirdonlar. Mana buni choy qismlari. Asosan qadirdonlar mana shu yerga e'tibor beramiz. Hop. Chexol qilingan ko'priklari bor. Sidinalar holatlari mana akalar bu mashina egalaridan. Dehqonlardan tirikchilik emas. Olsangiz bo'laveradi. 785 000 km yuribdi. Sistemalarimiz bor joyda. Arqa tomonlariga ham ko'priklar tashab qo'yilibdi, qadirdonlar. Hop. Ortadan ko'rinishlari, qadirdonlar. Aka shu orqasini bir ko'rib olsak bo'ladimi? Hop. Mana bu salon qismlari, ortadan ko'rinishlari. Hop, mana shu qismlari, qadirdonlar. Ularni ham bir ko'rib qo'yasizlar, qo'ldan kelgancha. Ha. Amaki mashinaning kraskasi qanaqa? Oldida kraskasi. Faqat oldida, hali qolgan joyi radnoymi? Ha. Variant iloji bormi? Yo'q, variant. Bir 2000 puli bo'lsa qolganini bir 4 oy, 5 oyda uzib yuborishga. Qarang, men shunday sotaman, bitta o'rdak olyapman. Ha, bo'ldi, bo'ldi, tushunali. Motorda, korobkada, mosta ovozlar. Zadni mos yangi uka. To'g'ri? 2013 mekan zadni mos qo'yganman, ana 2013 da nimasini. Mashinani ekan. Mashinani sotib olyapti, men zadni mos chiqarib berdi. Dovushi bordi ovo. Omadli kanalida. Narxini qancha deyapsiz? 4000. Kami bormi? Bugun bermaganingiz bo'ldimi? 3000 berishdi, sotmadim. Ustiga ozmas, jumlasi 3 yamni pastda bitami? Ha. Telefon raqamlaringiz? 90 524 42 61. Rahmat amaki, bozoringiz bersin. Qadirdonlar, mana Damas'ni bir koreyski sifatiga o'xshaganidan qiziqqanlariga, faqat Damas'dan ko'ra mana bular ham bo'laveradi, qadirdonlar, bular ham shu Damas narxida bo'laveradi. Xo'p, mashinalar holatlarini ko'rib o'tamiz. Xo'p, bular balon qismlarini ko'ramiz. Renault'dan ozroq pastroq. Xo'p, buni endi orqa tomonlarini ham ko'rsatib o'tamiz, qadirdonlar. Mana ko'rinish holatlari Damas bilan pashti bir xil. Xo'p. Mana bu yondan ko'rinishlari, qadirdonlar. Xo'p, endi buni bu salon qismlarini ko'rib o'tamiz. Qani? Xo'p, mana bu qadirdonlar salon qismlari. Chexol qilingan ko'prigi yo'q, oynalar rusmay ko'tarilib tushiriladi. Mana bu salon qismlari, sidinalar holatlari, qadirdonlar. Mana bu orqa tomonlari. Xo'p, bu tom qismlari, qadirdonlar. Xo'p, mashinamizni avdi sistemalari bor joyida. Mashinamiz mexanika gaz qilingan. Aka, buni yurgan kilometri qancha? 137. 137 ming kilometr yurgan. Kira qilmagan. Bu ham 7 kishilik. Aka, bularning mosida ovozi bo'larmikan, bo'lmas ekanmi, aka? Aka, mos ovozi yo'q bunda hozir. Motorda, korobkada kraskalari toza. Benzin, propan mashinaga. Ha, benzin, propan. Gaz qo'yilmagan. Aka, misolchun bir 2000 dollar puli bo'lsa, variantga berasizmi, bir 5-6 oyga? Hozir variant so'rashyapti. Aha. Variantga unamay turibmiz. Narx pul bo'lsa arzonroq kelishib qilib beramiz. Qanchaga berasiz narx puliga? 3,5 ming narx aytayapti. Aha. Bu tarafdan 2,5 ming, 500 ni 6 oyga deyapti. Bermadingiz. Ustiga ozmas zumrasi ketadi, xudo xolasa. Agar naqqa bo'ladigan bo'lsa, asroq qilib beramiz, aka, yo'llar. Bo'ldi, tushunali. Telefon raqamlar? Telefon raqamlar oshna 97 97li 580 31 35. Yili nechi? 2007-yil. 2007. Aka, rahmat, bozoringiz bersin. Damas bir so'ragan obunachilarimizga 2005-yilda ishlab chiqarilgan maloshni rangidan. Xo'p, ko'rib o'tamiz, balon holatlarimiz ancha eskirib qopti. Olgandan keyin bir alishtirib olsangiz bo'laveradi. Salon qismlarini ko'rib o'tamiz. Salon qismlari mana qadirdonlar choklari. Asosan shu qadirdonlar shedlariga e'tibor beramiz. Chexol qilingan ko'prigi yo'q. Mana salon qismlar holatlari. Tom qismlar, qadirdonlar. Xo'p. Mashinamizni yurgani 450 4000 km yuribdi. Avtosistemamiz yo'q.
Hop. Şimdi. Aka motorda rasxod bormi? Yo'q. Ko'rib ketachi. Mana bu orqadan ko'rinishlari. Nechidan keyin aka? 3 dan keyin. Hop. Mana orqa shoq qismlari qadrdorlar. Salon qismini ortidan ko'rinishlari. Aka narxini qancha deyapsiz? 4.5 deyapti. Kraskasi qanaqa mashina? Kraska ozmi-oz bor. Bugun bozorda bermaganingiz bo'ldimi? Yo, endi keldim. Endi keldingizmi? O'zingizmi mashina yoki tirikchilikmi? O'zimniki. O'zingizniki. Variant iloji bormi aka? Misol uchun bir 2000 puli bo'lsa qolgani bir 5-6 oyga. Variant iloji yo'q ana. Faqat naqqami? Bartergachi. Barterga ham bo'ladi. Pul kerak bo'lsa pasport ketmaydi. Telefon raqamlaringiz? 93-li. 784. 784. 0492. 0492. Aka rahmat, bozoringiz bersin. Qizil rangidan Damas biri so'ragan obunachilarimizga 1998-yilda ishlab chiqarilgani. Xo'p, qadrdonlar, balon holatlari mana o'rtachadan pastroq. Atak hozir bemalol xizmatlaringizni qiladi. Xo'p, mana bu ortidan ko'rinishlari. Aka nomer generalni ketaveradimi? Xolasiz generalni, xolasiz o'tkazib olaveradi. Aha, mashina o'zingizdanmi aka? O'zimda. O, mana qadrdonlar tay qismlari. Tay qismlari. Narman ekan. O, mana bu yon tay qismlari qadrdonlar. Chiqimi yo'q. Salon qismlarining ortidan ko'rinishlari, zapasni balonlarimiz ham joyida. Xo'p, gaz balonimiz 65 talikmi aka? 65 talik gaz balonimiz ham joyida turibdi. Motor korobka mos zo'r. Motor korobka mos zo'r. Mosda ham ovozi yo'q. 98 yo'q. Kraskasi qanaqa? Salon qismlari? Ozmi-ozmi bor. Mana qadrdonlar, shoklarga e'tibor beramiz. Hop, chehol qilingan kobriklar joyida, sidinalar holatlari mana qadrdonlar. Zibzaklar ham butun deb o'tilyapti akamiz. Hop, yurgan kilometri 685 000 km yuribdi. Avtosistema, aka, avtosistemamiz ishlaydimi? Magnitofonlarimiz ishlaydimi? Ishlasa kerak. Ishlasa kerak. Qo'yarimiz yo'q, o'z bilyapti. Aka, variantga ketamiz mashina. Bir 2000 puli bor odamga bir 5-6 oyga variant qilib berishni iloji bormi? 2 oyga uzoqdi. 5%. Narxini qancha deyapsiz? 3.5 ming deyapti. Bugun bozorda bermaganingiz bo'ldimi? Qancha bermadingiz? 31 ga. Ustiga ozmoz dumalasa ketadimi? Telefon raqamlaringiz? 478 478 53 12. 53 12 nechilik? 91 li. 91 li. Aka rahmat, bozoringiz bersin. Mana 2016-yilda ishlab chiqarilgan Damas'imiz. Damas 2 oq rangida variantga so'ragan obunachilarimizga. Mana qadrdonlar. Hop, balon qismlarini ko'rib o'tamiz qadrdonlar. Balon qismlari yangi deb turibdi. Hop, orqa qismlarini ham bir ko'rib o'tsak. Bir yo'la 2016-yil variantga deb o'tilyapti qadrdonlar. Asosiysi variant. Hozir akamizdan batafsil ma'lumotlarni ham so'raymiz. Salon qismlarini ko'rib o'tamiz. Mana bu qadrdonlar salon qismlari. Hop, mana bu choy holatlari qadrdonlar. Hop, mana bu sidinalar holatlari barlar qilingan qadrdonlar. Mana salonda orqa tomonlari, orqa taraflariga ham chehol qilingan kobriklar tashlanib qo'yilgan. Mana bu tom qismlari qadrdonlar. Malibu richaylardan qo'yib qo'yilibdi. Adi sistemalari bor o'ziniki qadrdonlar. Hop, yurgan kilometri 28 mingmikin kilometr yuribdi. Hop, akamizdan endi batafsil ma'lumotlar bilib o'tamiz. Farg'onadan beramanda 20. Aka, mashina yurgan kilometri qancha? 28. 128 000. Narxini qancha deyapsiz aka? 4.5 ming oldindan 3 mingni 8 oyda. Bank-banki yo'q. Shunday bo'lsa, bank kerak. Generalni bo'ladi. Aha. Necha oyga berasiz aka? 1 yilga endi? 8 oyga. Tushunarli. Telefon raqamlaringiz? 93-li. 93-li? 425. 425. 16. 02. 02. Aka rahmat, bozoringiz bersin. Mashinada rasmot yo'q aka, mashina oladi minadi. Mosda ham ovozi yo'q. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Qadrdonlar, mana antikvar 1999-yilda ishlab chiqarilgan Damas birimiz. Hop, mana yondan ko'rinishlari. Hop, balon qismlarini orqa tomonlari yaxshi ekan. Hop, mana. Hop. Mana bu mana ortadan ko'rinishlari. Hop, orqasini bir yo'la sherdan ko'rib o'tib ketamiz. Bu orqalari yengil ochilar ekan, ama o, bu taylari shumka qilingan ekan qadrdonlar. Buni salon qismlarini ortidan ko'rinishlari, bu tom qismlari. Hop.
salon kısımlarını hamur körüp ötsek. Maşinamız bana bu salon kısımlar kadırdarlar. Bana çakları getmor görmemiz. Çiğol kılın yani köbrek yok. Bana bu kadırdarlar sizinle haladları. Bu arka taraflar bana. Tuan kısımlar tivege bana. Kalonkalar geçirali ballak koyulup kadırdarlar. Kendilerin bolsa da şirak koyu olasılar. Abdüstümelerimiz hem cahide. Hop yürgen kilometremiz. Ama ki neydi bunu yürgen kilometre? Hop. Kürsatmeliyim kesip benim için. Aha. Körüydüm ötken ya ötmegen. Aga maşına verin ki git oradı mı? Bir 2000 pülü boradayım ki koganını 5-6 ayı düzgenini 5 faiz ki. Nasıya neli? Nakka mı? Bart derçi ki? Bartırlayı ya keliş oranmış. Aha kelişin ora. Narkın kaç sede yapsız? 3000. 3000 kâmi bu. Bugün bir megeniz buldu mu? Evet, zeyin çıktı. Ha, ay yaş. Telefon rakam var ki? 94 94'li 384 554 55 11 55 11 Aka rahmat bozoringiz bersin.